Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chaqiruvimiz. 8-chi martin bilan tabriklayman. Bu nima bu? Shuni gul deb ko'tarib keldingizmi? Uyalmaysizmi? Qizlarni qarang, qanaqa katta-katta buketlar bilan yurishibdi. Uzu, tilla demayman. Biz bunga puliz ham yo'q-ku. Gulni olingda, o'zingizga yangi kiyim sotib oling. Hayronman, kim oladi supurgiz? Shuni gul deb ko'tarib keldingizmi? Uyalmaysizmi? Qizlarni qarang, qanaqa katta-katta buketlar bilan yurishibdi. Telefon demayman. Ey, ko'zingga qarasam bo'lmaydi be. Gulni olingda, o'zingizga yangi kiyim sotib oling, iltimos. Hayronman, kim oladi supurgiz? Voy, bolam. Bu gullar menga ham muncha chiroyli. Bahor gullarini yaxshi ko'rishni qayerdan bilding, bolam? Shindini qara. Qo'ling ochib ketgan-da. Hozir ovqat istaman. Darrov qo'lingni yuv, hozir.